Hurmatli agro a'zolari, hurmatli mehmonlar, hurmatli fermerlar, mana Yangi Agroda politilen, mustahkam politilenlar, jarayoni hosillarini ko'rsatib boramiz. Akadek, avvalo buni teri yo'llari keladi. Teri yo'llar qayerdan keladi? Bular o'tgan videomizda aytilgandek, to'g'ridan to'g'ri Xitoydan yetib kelib, shu yerda ishlab chiqariladi. Chiqariladi. Hosillarga qayta ishlangan politilen zavodini mana trubalari qanday holatda ishlab chiqarishni sizlarga ko'rsatib boramiz. Avvalo shu olib kelingan seriallar tanalar yordamida, katta qoplar tanalar yordamida, mana buni nima deydi? Markaziy qar yordamida tepaga olib chiqiladi. Tepadan gumlar yordamida mana bolalar serial qancha kerak? Mana shunday ko'p seriallar olib kelinadi. Bu seriallar qar yordamida tepaga olib chiqilib, shu qumlarga tashlanadi. Albatta, bu jarayon qanday aytiladi? Vasiylar tushib kelib, bu yerda o'zi qolipiga quyiladi. Bu 150 dan 205, 210 gradusgacha eritib, etapma-etap o'tadi. Mana bu yerga kelib, bu yerda sovuq suv orqali bular sovitiladi. Yana sekin ketib-ketib to'rt etapdan o'tib turba holatiga keladi mana. Mana seriallar tushib, o'rtada suvlar qo'shiladi, sovitiladi hamda turbalar shu etapda chiqariladi. Lazer yordamida, mana lazer yordamida mana yuqori texnologik, ekologik toza PVC materiallari, Yangi Agro. Endi emblemalari bosilib, Mana bu yerga kelganda o'zi metr 10 metrga o'lchab turib kesadigan apparat. Kesgan paytda oqsa avtobuslarni mana shu pisosini o'ziga tortib oladi. Ha, qirqilganda chiqadigan axlatlarini, qirindilarini, mana. Eng asosiy yerga tushaylik, bu yerda hammalar avtomatik o'zlari bosiladi. Hozir sizlarga turbalarga sanli bosish jarayonini ko'rsatib o'tamiz. Mana bu turbalarimizni mana tayyor sanli bosildi. Hozir bu tayyor mahsulotni yerida ularning hozir yangi turbalarni ko'rsatadi. Mana hozir qizdirish jarayonlari. 100 gradusda qizgan turbalarimiz mana o'rin-o'rin keladi mana. Kelib buni tayyor holigini mana sizlarga sanli bosish jarayoni. Avtomatik mana qizigan turbamizga o'tkazgan mana sanlilari. Shu yerda ham suv bilan ozgina sovutib, keyin chiqarib oladi. Qizgan PVC turbamizga mana sanli kelib bo'ldi. Hozir suvlari bilan sovitilib, mustahkam holatda tayyor mahsulot bo'lib ketadi. PVC turbalarimizni oldingi ko'rsatuvlarda ham mustahkamligini sizlarga aytib ketgan edik. Mana mustahkamligi. Bemalol traktordan ko'taradi, bemalol mana turbalar. Ko'rganingizdek mana tayyor mahsulotlar cheklanmagan miqdorda. Kelinglar, Yangi Agro bilan shartnoma qilinglar. Telefon nomerlarini yozib qoldiramiz. Yangi texnologiyalar bilan yangi marralarni zabt etinglar. Agrouz kanaliga obuna bo'linglar. Bundan keyingi sonlarimizda sizlarga yangi texnikalarni taqdim etib boramiz.